Rossiya qo'shinlari Xarkovni egallashga tayyorlanmoqda. Assalomu alaykum. Ukraina Mudofa vazirligi Rossiya qurolli kuchlari Birlashgan kuchlar operatsiyasining BK Ukraina bo'linmalarini o'rab olish va Xarkov shahrini egallashga tayyorlanmoqda. Bu haqda Ukraina Mudofa vazirligi vakili Aleksandr Motuzyanik ma'lum qildi. Rossiyaning davlatimizga qarshi keng ko'lamli qurolli tajovuzi davom etmoqda. Dushmanning asosiy sa'y-harakatlari Biko guruhini o'rab olish va Xarkov shahrini egallash uchun hujum operatsiyalarini qayta boshlashga tayyorgarlik ko'rishga qaratilgan, degan Motuzyanik brifingda. Uning qayd etishicha, Rossiya qo'shinlari Ukrainaning muhim infratuzilmasini yo'q qilish uchun yuqori aniqlikdagi qurollardan foydalanishda davom etmoqda. Uning so'zlariga ko'ra, Rossiya qo'mondonligi Ukraina hududidagi jangovar harakatlarda qatnashish uchun Rossiya Federatsiyasi qurolli kuchlarining sharqiy va markaziy harbiy okruglaridan qo'shimcha bo'linmalarini shakllantirish va ko'chirish choralarini ko'rmoqda.